بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدرلي برادرلر، بugün سوخ تمانيدان قايتيب فرغانة شهرگه كيلدم. انترنتم يخشي اشلمگاني اوچون بعضي mulohazalarni bildirishdan kech qolganim uchun hozir imkon borligida qisqaroq bir mulohazalarni o'rtoqlashmoqchiman. To'g'rirog'i Muqim Mahmud akamizni jonli muloqotini ko'rdim, 6 minutdan oshiqroq muloqotda juda o'rinli narsalarni, o'rinli fikrlarni o'rtaga tashlaganlar va ba'zi fikrlariga men har doim misol uchun qo'shilmasam-da, lekin Muqim Mahmud akamizning tashvish qilayotgan mulohazalaridagi umumiy ma'nodagi musulmon ummatining birdamligi haqidagi tashvishlariga 100% qo'shilaman. Ya'ni musulmon ummatiga bugun eng katta zaruriy bo'lgan ehtiyoj bu birdamlik, ittifoq. Musulmonlar dunyoni qayerida bo'lishidan qat'i nazar bir muammo, bir tashvish ortida jamlansalar, ana unda islom ummatiga nusrat va'dalari amalga oshadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim, in tansurullohi yansurukum va yusabbit aqdamakum degan. Buning mulohazasi, ya'ni katta muammolarni mulohazasi albatta katta fikrlar bilan yechiladi. Ya'ni fikrlar to'g'ri yo'naltirilganda muammolar yechimini topadi. E'tibor bergan bo'lsanglar, shu yaqin kunlarda Yusuf Davron nomi bilan o'zbekzabon musulmonlar orasiga Imom Maturidiy bilan Imom Buxoriyning o'rtalaridagi, to'g'rirog'i ular Imom Buxoriy Maturidiy aqidasi deyapti. Maturidiylar haqida dastlabini e'tibor bersangiz, mutlaq ya'ni past nazar bilan ularga qarashyapti. Gaplarida ularni adashganga chiqarib, ya'ni mavzuga unvon qo'yishni o'zida yo'q, Maturidiylarning adashganligi, Mu'tazilalar bilan bitta qopda ekanligi to'g'risidagi ilovani qilishyapti-da, orqasidan keyin o'zlarining fikrlari bilan bir qancha gaplarni gapirishyapti. Muqim Mahmud akamiz e'tibor bergan jihat, men o'sha suhbatlarimni boshida ham o'sha Yusuf Davronning o'sha gaplariga raddiya bergan paytimda ham aytganman. Xalq uchun kerak emas mavzu. Xalq, ya'ni musulmonlar, xosatan o'zbek musulmonlari ichida bu mavzuni tushunadigan odam yo'q deyarli. Sanoqlik odam tushunadi. Masalan, zohir kalimasini o'shandan birin bahs qilishyapti. Zohir kalimasi, zohir bilan nas orasidagi farqlar ko'pchilik tushunmaydi uni. Aql idrok qiladimi, hukm qiladimi, o'rtasida qancha farqlar bor? Kim qaysi tomonni olgan? Aql hujjat ekanligi to'g'risidagi Maturidiylarning aytgan gapining chegarasi qayerdan boshlanib, qayerda tugaydi? Buni hamma, ya'ni anglab yetib oladigan masala emas. Shuning uchun yana bu Shoislom akamiz ajoyib taklif qilgandilar. Mana shunaqangi muxolif bo'lgan fikrlar to'g'risida alohida guruh qilish kerak. Ommaning oldiga chiqib turib Maturidiy adashgan, Buxoriy bundoq degan, Zamaxshariy undoq degan gaplarni gapirishdan oldin o'sha guruh, ulamolar guruhini qilish kerak. Biz talabalarimiz u guruhga bizni qo'shish shart emas, lekin ulamolar Sayfulloh Nosir domlaga o'xshagan yoki Abduqodir domlaga o'xshagan bir qancha mutadil ulamolar bor. Shu ulamolarni ishtirokida bir guruh qilish kerak. O'sha guruhda ko'tarmoqchi bo'lgan mavzuyimiz bugun islom ummati, o'zbeklarga, o'zbek zabon musulmonlarga mana shu mavzu zarurmi? Kelinglar, bu zarur masalani kim ko'taradi? Fiqhdan kim mana bu masalalarni gapiradi? Aqidadan bugun nimaga ehtiyoj bor? Tamomiy dinsizlik hujum qilib turgan paytda ularga qarshi
ilmiy mücadeleni kim alıp baradı? Misyonerlik kuruluşları var hazır. Hazır Koreya'ya okuşka borgan bizim Özbek Müslümanlarımızga Koreya'da ilk mektep okuşları da fakat Nasraniyilikten Özbek dilinde ders veriş yaptı. Bu muammolarni qanday yechamiz? Maturidiy adashgan, Ash'ariy adashgan deb o'tursak, bu muammolarga kim qaraydi? Hozir Maturidiy Ash'ariyning haqidagi aqida muammomi o'zbek musulmonlar orasida? Yo'q. Shuning uchun Yusuf Davronlar mana shu gaplarga javob berishmadi biz savolimizga. Ahamiyati bormi shu mavzuni dedik? Ha, ahamiyati bor deb o'tib ketishdi. Ahamiyati yo'q buni. Faqat ixtilof, faqat muammo chiqaradigan mavzu. Shuning uchun endi Muqim akamizni bitta gaplariga qo'shilmadim. Hurmat qilaman fikrlarini. Qo'shilmaganim din oson degan tushuncha dinning ilmiy ya'ni manhajiga tegishli emas u. Ilmiy manhaj oson emas. Buni qadimdan aytishgan, mujtahidlar aytgan, ijtihod qilishlik uchun bir masalani xulosasini chiqarish uchun qancha hadisni bilish kerak. Qancha ilmlarni boshidan o'tkazgan bo'lish kerak, qancha shartlar qo'yishgan qiyin manhaj bu. Ilm yo'lini tanlagan odam bu qiyinlikni zimmasiga oladi. Qobiliyat ham bo'lish kerak undan tashqari. Qobiliyatsiz odamga ilm o'qitishlik ancha vaqt sarflashlik va natijasi chiqadi. Dinning oson ekanligi amaliy jihatdan oson. Mana shu jihatda men Muqim akamizni din oson deganda umumiy ma'noda xulosalashligilariga qo'shilmayman. Lekin hurmat qilaman, fikrlari bizlikdan ustun, ya'ni u kishini biz ustozlar toifasiga qo'shamiz. O'zlarini kamtar olib hech narsa bilmaganman deydilar. Lekin bu kishi ilm sohasida biz bilamiz, ya'ni u kishini vazirlarini. Demak, shundan tashqari birodarlar, muhim bo'lmagan mavzularni ko'tarayotgan Yusuf Davron kabi birodarlarimizga o'zini gapini eshitadigan odamlar ogohlantirish berish kerak. Ogohlantirishsin kerak emas. Mavzularni ko'tarib, musulmonlarning boshini aylantirishmasin. Agar shu mavzularda haqiqatda ichlari chiqmasdan adash, ya'ni butun xalq adashyapti degan mulohazani qilishsa, xos guruh qilishsin, o'sha xos guruhda bu mavzularni bahslashaylik. Xohlasa yozib olishsin, xohlasa yozib olaylik, xohlasa yozishmasin, xohlasa yozmaylik, lekin o'sha joyda hal qilaylik. Omma tushunadigan mavzu emas. Sodiq Muhammadjon degan bir Turkiyada yurgan bir bola bor. O'sha mana shunga o'xshagan bahslarga javob aytsam, aytayaptiki menga, baribir bu deydi, men haqimda yozayapti. Haqni tan olmaydi deydi. Noholislik shu. Haqni nimaga tan olmaymiz? Ilmiy asosda haq bo'lsa tan olamiz. Lekin zohir degan kalimani mutlaq Qur'on sunnat deb tarjima qilgan odamni mutlaqo tan olmaymiz. O'sha Turkiyada yurganlar asosan o'zlariga bitta yangi domla topib olgan, ya'ni asabiyalik bu. Ya'ni millatchilikning bir boshqacha ko'rinishi. Xuddi o'sha ko'rinishda Yusuf Davronga qo'pol qilib aytayapman, paxta qo'yishdan boshqa narsaga yarashmayapti. Aytayotgan mavzusini tushunmayotganliklarini mana Muqim Mahmud akamiz toppa to'g'ri aytdilar. Uni hamma tushunmaydi uni. Hamma tushunmaydi uni. Ommaga chiqib aytadigan masala emas uni. Aytadigan bo'lsa, unda qarshisiga o'sha muxoliflarni ham qo'yib va kichkina kurukda bu gapni hal qilish kerak. Maturidiylar Mu'tazila emas ular. Ash'ariylar Mu'tazilalar emas. Yusuf Davron va uning atrofidagilar mana shuni yaxshi bilib qo'yinglar. Ular bunday emas. Bu darslarni, mana shunga o'xshagan darslarni uyushtirib, odamlar tushunmagan masalalarni, ularning aqli ko'tarilmagan, aqli ko'tara olmaydigan masalalarni o'rtaga tashab, musulmonlarning boshini aylantirishdan boshqa narsaga xizmat qilmaydi bu ishni ko'targanlar. Kallimun nasa ala qadri uqulihim. Hazrat Ali aytganlar bu gap. Odamlarning aqli ko'taradigan gaplarni gapiringlar. Bo'lmasa ularni fitnaga tushirasizlar. Mana Abu Jafar al-Madani kirdi. Keling yuzma-yuz jonli efirga chiqing, gaplashaylik. Qilayotgan ishinglar noto'g'ri. Islom ummati hozirgi kunda bu mavzuni ko'tarishlikka mutlaqo muhtoj emas. Men hayot ichida yurib, xalq, odamlar ichida yurib, eng katta muammolardan biri hozir missionerlik ekanligini ko'rib turibman.
yana tashayyu' masalasi bor, tashayyu' masalasi. Dahriylik maydonda turibdi. Axloqni buzishlik uchun qo'ldan kelgan harakatni qilyapti muxoliflar. Bizni musulmonlarimiz nima qilyapti? Ozgina mutolasini chiqargan zahoti Maturidiy adashgan deyapti. Shu insofmi shu? Shu kerakmi shu? Kerak emas, asli kerak emas. Ular shuni kerak deb o'zlarini oldiga vazifa qilib olishibdi xolos. Men javobimni jonli, ya'ni kecha oldingi kuni berganman. Unga javob berishni xohlasa berishsin, bo'lmasa o'sha jonli muloqotga chiqsin. Qilayotgan ishlarining ahamiyatini tushuntirib berishsin xalqqa. Salafning aqidasini o'rganish ahamiyatli emasmi degan bu go'zal iboralar bilan xalqni boshini aylantirishmasin. Kalimatu haqqin yurod biha al-batil. Buni hamma yaxshi biladi. Bugun eng zarur masala nima hozir? Imom Maturidiyni adashganga chiqarish eng zarur masalami? Alloh qayerda degan narsani odamlarga tarqatish eng zarur masalami? Istavoni ma'nosiga bahslashish eng zarur masalami? Mutlaqo zarur emas. Faqat fitna, faqat ixtilof, faqat musulmonlarni birdamligiga putur yetkazadigan narsa. Bu birdamlikka putur yetgandan keyin dushman xohlagan ishini qilyapti. Shuni qahramonlari, shuning imomlari, peshvolari, qo'shtirnoq ichidagi Yusuf davronlar hech kim ko'tarmagan masalani ko'tarib, xalqning ichiga bu mavzular kirishligini xohlashyapti. 91-yilda aynan shu voqea bo'lgan, aynan shu bo'lgan. Musulmonlar juda erkinlik, dahridan qutulib, endi mustaqil bo'ldik, dinimizni o'rganamiz deb, endi namoz, niyoz, roza, tavhid shu haqida gap boshlashganda, ayni Alloh deb boshlashgan. O'sha paytning Yusuf davronlari. Kerakmi shu? Nimaga kerak? Abu Ja'far al-Madani nimaga kerak? Nimaga kerak? Nimaga kerak? Mubashir domlani mushrikka chiqarib, Abdurahim Shoshiy bilan hamkorlik qilyapsiz. Abdurahim Shoshiyni bilasizmi asli kim bo'lganini? Taniysiz balki. Biz ham yaxshi tanidik uni, men tanidim. Abdurahim Shoshiyni kimligini men tanidim. U aytganidek, uni taniganimdan keyin oilasiga taziq bo'lgani yo'q. Abdurahim Shoshiy kimligi ma'lum odam uni. Mubashir domlani mushrikka chiqaryapsizlar. Allohdan qo'rqmaysizlarmi? Abu Ja'far? Boshqa ishlar yo'qmi sizlarni? Atrofingizdan hammasi musulmonobod bo'ldimi sizlar? Hamma yon tamom oxiriga yetkazdinglarmi? Abu Ja'far al-Madani. Bo'ldimi, tugadimi endi? Faqat shu Mubashir domlani mushrikka chiqarish, Maturidiydan adashganga chiqarish kerakmi sizlarni? Vazifalar shumi endi? Yana Muqim akamizni madaniy bahs haqidagi fikrlari juda juda foydali. Foydalanish kerak. Madaniy bahsga har doim tayyorman bilgan mavzuyimda. Madaniy bahs insonga ko'p manfaatlar beradi. Lekin hozir meni o'sha trolling urunishlari, Yusuf Davron tarafkashlari, o'sha Abu Ja'far madaniylar o'sha subliminal urunishlar qilib yotishibdi. Haqoratlar, kamsitishlar, har turli gaplar. Ilmiy bahsi yo'q. Ilmiy bahsi yo'q. Allohni yaxshi tanimagan xalqga hozir Maturidiylarning aqidalaridagi eng nozik masalalarni ko'tarib o'rtaga tashlashyapti. Imom Roziyning zohirga aytgan 10 ta shartlarini 10 ta sharti bor zohir kalimasini tepasida bahslar bo'lyapti. Kecha men So'x tumanida bir 100 ga 200 ga yaqin yoshlar o'sha Rossiyaga borib ishlayotgan, dinga qiziqishi bor. Alhamdulillah odamni ko'zi quvondi. Masjid to'ldi, tashqariga chiqib ketdi. Sovuq, lekin odamlar turibdi. 1 soat, 1 yarim soat, 2 soat, 1 soat 48 minut gaplashdik. O'sha joyda shunga o'xshagan masalalarni aytsam, ba'zi odamlar aytayaptiki, qoraqa buni biz umuman tushunmayapmiz mavzuni deyapti. Umuman tushunmaydigan mavzuyimiz deyapti. Men aytayapmanki, shuni ko'tarishyapti hozir xalq ichiga. Bizga
shaxsiy g'arazi bor odamlar ana ko'rdinglarmi bulardan ko'ra olimroq bor ekan deyish uchun foydalanyapti xolos. Abu Ja'far madaniylarni uslubi shu xolos. Abu Ja'far madaniy haqiqiy dinga tashvishingiz bo'lsa chiqing jonli gaplashaylikchi qani siz bilan. Biz aytgan gapimizga, ya'ni sizlar aytayotgan tanqidiylarga, Maturidiylarning aytayotgan istilohlariga aqlingiz yetadimi yo'qmi ko'raylik. Xalq hozir Allohni tanishga muhtoj. Xalq hozir halol harom masalasiga muhtoj. Xalq hozir namoz, niyoz, ibodat bunaqa narsalarga muhtoj. Xalq hozir o'zini diniy saviyasini oshirishga muhtoj. Birinchi kelib Maturidiyning aqidasi adashgan deyishga muhtoj emas hozir. Shu narsalarni mulohazasini bildiray dedim. Qisqaroq bo'lgani yaxshi, inshaalloh yana suhbatlashamiz. Men bugun Farg'onadaman, inshaalloh bugun Namanganga qaytsam kerak. Allohga omonat bo'linglar. Shaxsiy mulohazalar bo'lsa, kommentariyaga yozish mumkin. Haqorat qilib, har turli o'zi isbotlolmaydigan gapini sakrab yozadiganlarga e'tibor bermanglar. Bizning mulohazamiz inshaalloh islom ummatining birdamligi haqidagi mulohaza. Shu birdamlik haqida gapirganda hamma aytadi, mana birlashishim kerak, birlashishim kerak deydi. Hammada bor. Yusuf Davron ham aytadi, biz birlashishimiz kerak deydi. U nima degani u desa, aytadiki, menga birlashishing kerak. Men salaf gapiryapman, u Buxoriyni gapiryapman-ku deydi. Asli bu Buxoriyning orqasiga berkinib olib, boshqalarni adashganga chiqarish xolos bu. Imom Buxoriy rahimahullohni orqasiga berkinib olish xolos. Agar u zotlar tirik bo'lganda edi, Yusuf Davronlarga bu imkon bermas edi. Noto'g'ri gapiryapsan derdi. Chunki demakdan keyingi gaplar Yusuf Davronni o'zini gapi. Demakdan keyingi gaplar Yusuf Davronni o'zini gapi. Shuning uchun u mavzular to'g'risida birlik, birdamlik, birodarlar, musulmonlarning birligi ming yillar mobaynida fiqhda 4 ta mazhab, zohiriylarni aytsak 5 ta mazhab, aqidada 3 ta mazhab bilan bo'lgan. Bu 3 ta mazhab orasidagi lafziy ixtiloflar ummatni parchalashlikka xizmat qilmaslik kerak. Lafziy ixtiloflar ahli ilmlarning ishi bo'lish kerak. Ahli ilmlar gaplashish kerak uni. Hozir men ham chiqib olib turib, Hashaviylarni aqidalarini Yusuf Davronga nisbat berib, uni atrofidagi odamlarni hammasini mujassima, kofir, murtad bo'ldi deb tashlasam nima bo'ladi? Yana janjal, yana to'polon, ular ham boshqa gap gapiradi, bu ham boshqa gap. O'rtada hech qachon islom ummatiga foyda bo'lmaydi. Biz foydaga yurishimiz kerak. Foyda nima? Yusuf Davron fiqhni bildimi? Fiqhdan bersin darsini. Islom ummati ixtilof qilmaydigan masalalarni ko'tarsin. Juda ko'p masala. Juda ko'p masala. Shularni biz birgalikda mulohazasini qilishimiz kerak. Subhanaka Allohumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruk wa natubu ilayk. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي